Ovqat pishirish jarayonini osonlashtiruvchi zamonaviy va xavfsiz texnika bilan ishingiz yanada oson. Volmerning VL 1460 BL model gaz paneli har qanday oshxona uchun zamonaviy yechim bo'lib, taom tayyorlash jarayonini yanada zavqli qiladi. Ushbu model quyidagilar bilan jihozlangan: toblangan shishali ish stoli, mustahkam cho'yanli panjara, turli kattalikdagi mitti, ixcham, o'rtacha va ikki qator yonuvchi turbo konforkalar. Kuchli shamol yoki suyuqlik to'kilishi tufayli konforkada yonib turgan gaz o'chib qolsa, avtomatik tarzda gaz kelishini to'xtatishga qodir gaz kontroli funksiyasi. Avtomatik elektr yondirgich zajigalkali dastak ruchkalar. Italiyada ishlab chiqarilgan Sabaf brendiga tegishli sifatli gorelkalar. Bir so'z bilan aytganda, umumiy o'lchami 60 ga 50 santimetrli mutlaqo xavfsiz, qulay va chidamli ushbu oshxona jihozi taom tayyorlashda ideal ko'makchingizga aylanadi.